O'tgan kungi съёмка ni ikkinchi qismini sizlarga ko'rsataman. Съёмка Gori tomonda bo'ldi. O'zim bilmayman, qanaqa qilib Goriga kelib qolganimni. Chunki ertalab taksida uxlab kelgandim. Eng qizig'i, mani переводчик im O'zbekistondan ekan. Bu съёмка o'tgan safargi съёмка dan kamroq bo'ldi. O'tgan safar 7 soat 70 ta obraz kiygandim. Bu safar 5 soat 22 ta obraz kiydim. Съёмка прям милый, эстетичный, по-домашнему o'tdi. Vaqtimiz kam bo'lgani uchun обед qilishga успеть qilmadik. Зато mani kruassan, matcha, kofe, клубника lar bilan съёмка paytida qornimni to'ydirishdi. Bu safar video uchun ko'proq reels oldik. Sochimni yig'ib ham съёмка qildik. Eng qizig'i, съёмка ni oxirida mandan intervyu olishdi ingliz tilida. Bu mani sochim o'zgartirishda intervyu uchun ozgina hayajon bo'ldi, chunki ingliz tilida man hali intervyu bermaganman. Bu уже intervyudan keyin я смогла. 2 kunlik съёмка mni ham tugatib oldik, endi uyga. To'g'risini aytsam, 2 kunlik съёмка m tugagani uchun ozgina xafa bo'ldim, chunki 2 kun birga bo'ldik. И zo'r komanda edi. Uyga probkani deb 2 soatda yetib oldim.